Biznesda pul pastdan keladi. Pastdan terib olish kerak biznesda pulni. A davlat korxonasida tepadan pul tushadi. Uni faqat tarqatsa bo'ldi. Davlat korxonasida ishlaydiganlar qo'l ko'taringlar. Zo'r. Pul tepadan keladi. Tepadan keladi, faqat rahbarlar uni bo'lib turadi. Yoqqa, buyoqqa bo'lib turadi bo'ldi. Lekin biznesda pastdan chiqiladi. Demak, pastdan chiqiladimi? Oson emasdan chiqarish. To'g'ri sarflash kerak-da.